nukleofil va elektrofil reaksiya mexanizmlari uchun juda muhim tushunchalardan hisoblanadi kelinglar avvalambor nukleofil haqida gaplashib o'tamiz nukleofil nukleus yadro fil esa yaxshi ko'rish degan ma'noni bildiradi demak nukleofil musbat zaryadlangan zarrachani yaxshi ko'ryapti demak unda manfiy zaryadlangan qism bo'lishi kerak shuning uchun ham nukleofilda yuqori elektron zichlikka ega bo'lgan qism mavjud bo'ladi yuqori elektron zichlikka ega bo'lgan qism bu yoki to'liqligicha manfiy formal zaryad bo'lishi mumkin yoki demak bizda bo'lishi mumkin qisman mana shunday manfiy zaryadga ega bo'lgan qutublanish mavjud bo'lishi mumkin bundan tashqari shunchaki qutublanish ham formal zaryad ham bo'lmasdan turib elektron zichlik mavjud bo'lgan masalan p elektronlar mavjud bo'lgan molekulalar ham bo'lishi mumkin mana bu molekulaga e'tibor qarataylik bu etoksi anion hisoblanadi ko'rib turganingizdek o'z nomi bilan u anion va anionda manfiy formal zaryad bor shuning uchun ham mana shu molekulaning nuklefil markazi bizda kislorod atomi hisoblanadi endi bu molekulaga e'tibor qaratamiz bu molekulamizda umuman formal zaryad yo'q demak u neytral molekula bu yerda ammo kislorod atomi vodorod atomiga nisbatan ancha elektromanfiligi yuqori shuning uchun elektron zichlik aynan kislorod tarafga siljigan va aytish mumkinki buning natijasida kislorodda delta minus ko'rinishdagi zaryadlanish qutublanish yuzaga keladi vodorodda esa delta plyus ko'rinishdagi qutublanish yuzaga keladi va shuning uchun ham biz ana endi mana bu molekulaning nucleophilic mark de kislorod atomini olamiz va kislorod o'zidagi juft elektronlar orqali mana bu juft elektronlar orqali nukleofillik xususiyatini namoyon qiladi mana bu molekulaga e'tibor bering bu yerda ham uglerod va litiy o'rtasidagi elektromf farqi juda katta ya'ni elektronlar ana endi uglerod tarafga siljigan va buning natijasida uglerodda delta minus hosil bo'ladi litiyda esa delta plyus hosil bo'ladi va aslini olganda biz mana bunday moddani ko'p ko'pincha delta minus va delta plus ko'rinishida emas balki elektronlarni to'liqligicha uglerodga o'tib ketgan holatida kuzatamiz chunki bu yerdagi elektromanfiylik qiymatlari farqi juda katta shuning uchun ham molekulani ko'pincha mana bunday ko'rinishda kuzatishimiz mumkin bo'ladi uchta vodorodni uglerodga bog'layman va mana bu yerdagi elektronlar mana bu bog'ni hosil qilgan elektronlar ikkalasi ham uglerodda joylashadi va shu sababli uglerod manfiy formal zaryadga ega bo'ladi bu holatda bizning nukleofil markazimiz molekuladagi uglerod atomi uglerod mana shu ikkita elektron orqali o'zining nukleofilligini namoyon qiladi mana bu molekulada esa hech qanday manfiy zaryad ham yo'q va bundan tashqari qutiblanish ham yo'q atomlar o'rtasida ammo bu yerda bizda mana bu p elektronlar bor va p elektronlar ham elektron zichlik beruvchi qism hisoblanadi va mana shu p elektronlar molekulada nukleofil sifatida ishlatilishi mumkin endi e'tiborimizni elektrofilga qaratamiz elektrofil deganda de elektro bu elektron albatta va fil bu yaxshi ko'rish degan ma'noni bildiradi elektronni sevadi degan ma'noni bildiradi va elektrofil manfiy zarracha yoqtirganligi uchun demak unda musbat qism bo'lishi kerak musbat qism qanday bo'lishi kerak bo'ladi yoki to'liqligicha musbat formal zaryad mavjud bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa musbat qutblanish mana bunday ko'rinishdagi musbat qutblanish bo'lishi mumkin va buning hisobiga mana shu molekulada elektron zichlik past bo'lgan atomlar mavjud bo'ladi demak past elektron zichlikka ega atomlar bo'lishi kerak mana bu molekulaga e'tibor qaratamiz bu yerda xlor atomining elektromanfiyligi uglerodnikiga nisbatan ancha katta shuning uchun elektronlar xlor tarafga siljigan bundan kelib chiqadiki bizda xlor atomida delta minus paydo bo'ladi uglerodda esa delta plyus paydo bo'ladi va qisman musbat qutblanish uglerodda hosil bo'lyapti shuning uchun biz mana shu molekuladagi elektrofil markaz sifatida mana bu uglerodni olamiz bu molekulaga e'tibor qarataylik atseton molekulasi atseton molekulasida ham yuqori elektromamfiylikka ega bo'lgan atom mavjud bu kislorod uning elektromamfiyligi uglerodnikidan katta shuning uchun elektronlar aynan kislorod tarafga siljigan bo'ladi ya'ni dipol moment kislorod tarafga siljigan natijada bu holatda ham kislorodda delta minus hosil bo'ladi va uglerodda delta plyus hosil bo'ladi va buning natijasida elektron zichligi past bo'lgan atom yuzaga kelyapti va bu atom bizda aynan kislorodga bog'langan uglerod atomi va shuning uchun ham atsetondagi elektrofil markaz bu mana bu uglerod hisoblanadi mana bu molekulaga e'tibor qarating bu yerda yaqqol ko'rinib turibdi musbat formal zaryad mavjud va bu musbat formal zaryad mana bu uglerodga tegishli shuning uchun ham ikkalanmasdan bu molekuladagi elektrofil markaz mana shu uglerod deb aytishimiz mumkin va bu uglerodda ko'rib turganingizdek faqat uchta kimyoviy bog' bor shuning uchun ham u musbat formal zaryadga e ega endi e'tiborimizni mana bu molekulaga qaratamiz bu yerda biroz murakkablikni kuzatishimiz mumkin nima uchun aslida shunchaki e'tibor qaratib bilishimiz mumkin mana bu kislorodning elektrovanfiligi gı, uglerodnikidan ancha katta shuning uchun elektronlar kislorod tarafga siljigan bo'lishi kerak va xuddi shunday bo'ladi ham shuning uchun delta minus ko'rinishida kislorodni belgilashimiz mumkin delta plus ko'rinishida biz uglerodni belgilashimiz mumkin bundan kelib chiqadiki bitta elektrofil markaz bizda mana bu uglerod bo'ladi ammo biz mana shu molekula uchun yana bir rezonans strukturani chizishimiz mumkin demak rezonans struktura chizmoqchimiz qavsga olamiz bu holatda rezonans strukturamiz hosil bo'lishida avvalambor kislorod va uglerod o'rtasidagi mana bu bog'ni hosil qiluvchi elektronlar o'zlarini ko'rsatishadi mana bu p elektronlar pi bog'ni hosil qilgan p elektronlar ular kislorod tomonga siljiydi va rezonans struktura hosil bo'ladi bu strukturamizda uglerod qosh bog' orqali keyingi uglerodlarga bog'lanishi va mana bu yerda uglerod ana endi oddiy bog' orqali kislorodga bog'lanmoqda va kisloroddagi elektronlar soni bizda to'rtta emas balki oltitani tashkil etmoqda shuning uchun ham endi kislorodda manfiy formal zaryad yuzaga keladi va bundan tashqari uglerodimizni mana bu yerda vodorod ham bor uglerodda endi musbat formal zaryad yuzaga keladi va bu rezonans strukturadan biz boshqa bir rezonans strukturani hosil qilishimiz mumkin bunda ana endi musbat formal zaryad ko'chishi yuzaga keladi bu qanday amalga oshadi deganda mana shu yerda ko'pchilik xato qiladi ya'ni musbat formal zaryadni mana bunday ko'chirishadi ammo aytib o'tdik strelka orqali faqat elektronlar ko'chishi ko'rsatilishi kerak shuning uchun biz musbat formal zaryadni emas balki mana bu qo'shbog'dagi elektronlarni mana bu yerga ko'chirish orqali musbat formal zaryadni yo'qotamiz va natijada bizda mana bunday struktura hosil bo'ladi endi qo'shbog' bu uglerodlar orasiga ko'chib o'tdi bu uglerodimiz kislorodga ki bog'langan mana bu yerda vodorod ham bor va bu yerda kislorodda oltita elektron bor ana endi mana bu ikkita elektron pastdagi p bo hisobiga hosil bo'lgan edi va endi musbat formal zaryad mana bu uglerodda hosil bo'ladi chunki bu yerda bittagina vodorod bor edi bitta vodorod bor edi hali hamon bitta vodorod bor uglerodda bog'lar soni bitta ikkita uchdan tashkil etyapti shuning uchun bu yerda endi musbat formal zaryad hosil bo'ladi musbat formal zaryad degani bu bizda aynan elektrofil markaz degani demak bizda de, boshlang'ich moddamizda nafaqat mana bu uglerod balki mana bu uglerod ham elektrofil markaz bo'lar ekan